Qo'qon shahar 33-chi Sobir Abdulla mahalla fuqarolar yig'ini Abdulla Qahhor ko'chasi 96-chi uyda bayramona muhit hukmron. Sababi mazkur uyda istiqomat qiluvchi oila 12-chi mehribonlik uyida tarbiyalanayotgan 5 nafar qizni o'z bag'riga oldi va oilaviy mehribonlik uyiga aylantirildi. Qizaloqlarni oilaga topshirish marosimida Farg'ona viloyati bo'yicha Milliy gvardiya boshqarmasi mahalla fuqarolar yig'ini vakillari, imom-xatiblar ishtirok etdilar. Mo'jazgina hovliga jam bo'lganlar yurtimizda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilar uchun hech kimdan kam bo'lmagan turmush sharoitlarini yaratish, ularning kelgusida hayotda o'z o'rinlarini topishlariga har tomonlama ko'maklashish borasida amalga oshirilayotgan ishlarga e'tibor qaratdilar. Bugun Mavlonovlar oilasi o'z bag'riga olayotgan qizlarni ham o'qimishli, kasbkorli, baxtli, saodatli bo'lishlariga tilak bildirdilar. E'tiborli jihati oilaviy mehribonlik uyini tashkillab, 4 nafar farzandini 9-taga yetkazib, 5 nafar qizni ham o'ziniki qilib olgan Ma'mura opa mehribonlik uyida ishlaydi. Fidokorona xizmatlari uchun Shuhrat medali bilan taqdirlangan. Axloq odobi, fe'l-atvori, yurish-turishidan bevosita xabardor bo'lgan opa o'z tarbiyalanuvchilarga faqatgina ustoz emas, ona bo'lishga ham qaror qildi. O'z farzandlarimni ko'raman-da, shu mehribonlik uyini ballani. Bularsiz men o'zim hayotimni tasavvur qila olmayman. Nimani texnikumni bitirganman-da, hali turmushga chiqmasimdan shu mehribonlik uyiga ishga kelganman. Shular bilan o'zimni hayotimni boshlab, o'zimni shunday shularga baxshida qilib, dadamga borib aytardim-da, mehribonlik uyini, voy mana ballarni qarang, nima desam, bularga o'z mehringni ber. Bularga jon vujuding bilan ishla deb o'rgatishgan. Xarakterlariga tushunaman. Ular meni bilishadi. Niyatim kelajakda ularni o'qishlarga olib kirish. Ustozimizni 10 yildan beri bilaman. O'zimga onamdek bo'lib ketishgan. Kichkinaligimdan beri birga yuraman. Aytgan, o'zim yaxshi ko'rib keldim oilaviy mehribonlik uyiga. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, Qo'qon shahar 12-chi mehribonlik uyida 2021 yil 28 iyul holatiga ko'ra jami 111 nafar tarbiyalanuvchilari bo'lib, hozirgi kunda 82 nafar qoldi. Shundan 5 nafari oilaviy bolalar uyiga berildi. Mehribonlik uyida tarbiyalanayotgan tarbiyalanuvchilarni oilaviy sharoiti, yashash muhitini o'rganilib, oilaviy sharoiti yaxshi bo'lgan xonadonlarga farzandlar qaytarilyapti. Mehribonlik uyidan bu oilaviy bolalar uyini farqi shundaki, bu yerda ota-ona mehri, aka-uka mehri bo'ladi. Ular doim Milliy gvardiya nazoratida. Bular koreys tili, ingliz tili, matematika, suzish, ot sporti to'garaklariga muntazam qatnashib turishadi. Xonadonda yaratilgan barcha maishiy shart-sharoitlar endi oilaning yangi a'zolari uchun ham muhayyo. Shu kuni bir dasturxon atrofida jam bo'lganlar yurtimizga tinchlik, xayrli ishlarga rivoj tilab duoga qo'l ochdilar.